O'zgartirdim o'zimni, atrofim yopmaganda, foyda yo'q boshqalarni ayblab o'zimni oqlaganda. Yillar o'tib o'rgandim ko'p bilishga, intilishga, nimanidir xohlaganda. Qaniydi menga ham kimdir shu gaplarni aytganda. Endi boshlaganda 16 yosh bo'lganimda ko'zim to'la yosh bo'lganda. Ishon hali oqlanadi barcha bu yo'qotilgan yillar soni. Seni qoningda jadidlar qoni. O'zing ham ishonmasang orzularing ushalmaydi. O'zingga o'zing ishonmasang hech kim ishonmaydi. Xohlasang ucha olasan, seni hech kim ishonmaydi. O'zing ko'taril, yulduzlar oldinga tusholmaydi. Bilaman xor og'ir, ham men ham o'tganman ko'changdan. Men ham jonimga tekkan dim qilib kutganman ko'changdan. Nima ham o'zgaradi, lekin qamalib o'tirsang uchangda. Men kurashaman oxirigacha borib tukkanman bu jangda. Kimsan, qaysi makon, tomon, o'zing qayerdasan, qayta xonadon. Agar hammasi bo'lsa yomon, dunyoni o'zgartir boshlab shu xonadan. Gapni cheki yo'q, xohlasang shu yerda qol, bahona bor senga. Bahona bor senga. Lekin yurganniki yo'q, dunyodan haqqingni ol, bahona tor senga. Juda chiroyli uzatma, zarba. Sen o'zmassan, o'zing bor seni, bekorchimassan, o'z orzuying bor seni. Aniq maqsad, makoning bor seni, harakatchisan, olov kabi qoning bor seni. Sen o'zmassan, o'zing bor seni, bekorchimassan, o'z orzuying bor seni. Aniq maqsad, makoning bor seni, harakatchisan, olov kabi qoning bor seni. Qayerda bo'lsam-da musofir yo talaba, men o'zbekistonlikman, qonimda g'alaba. Bu meni qonimda har kuni intilish, sal ko'proq bilishga, ishni yaxshiroq qilish. Bu meni qonimda yurish, mayli ba'zan qoqilish, yiqilsa yana turish, o'zimga kelajak qurish. Bu meni qonimda emas, kunni bilan nolish, kechagi kunda qolish, kurashmasdan tolish. Bu meni qonimda emas, yomonlik saqlab o'ch olish, harom haq olish, juda muhim eslab. Sen o'zmassan, o'zing bor seni, bekorchimassan, o'z orzuying bor seni. Aniq maqsad, makoning bor seni, harakatchisang olov kabi qoning bor seni. Sen o'zmassan, o'zing bor seni, bekorchimassan, o'z orzuying bor seni. Aniq maqsad, makoning bor seni, harakatchisang olov kabi qoning bor seni. Diqqat qilamiz, 94-daqiqa, hisob 1-1. Zarba!